Hammaga salom, sizlar bilan Striker. Men yangi youtuberman. Shuning uchun sizlarga mayda mana shu qishloqda videolar ko'rsataman. Iltimos, menga obuna bo'lib qolinglar. Hozir обзор qilaman qishlog'imga. Mayda кузница bor. Mayda esa lekin mayda житель lar ko'payaveradi. Bir marta bir oltitacha bo'lgan. Кузница. Temirchini uyi deyiladi o'zbekchasiga. Нормальный narsalar bor ekan. Agar bu anaqani, bu seedni bilgilar kelsa, bu qishloqni seedini menga, men o'zim aytaman. Hozir u to'rtta sondan iborat. Hozir ikkitasini aytaman. 17. Birinchi ikkitasi. Yana bitta anaqa подсказка: nariyoqda o'zi boshlaganman o'yinni, mana tog'ni ko'rib, o'shanda bunday kelganman. Mana anaqam. Sizlar bilan Striker edi. Hammaga.